Xitoy xalqi shunaqa chet elliklarga mehmondo'stligini mana masjiddan bilsalaring bo'ladi. 我送阿硕茶具和研磨下笔，直接给我4个字算大展宏图。大师亲手提笔字，大展宏图，搬来放在办公室，哎，大展宏图，关公都点头。 Bu exhibitionimiz bitta tanishimni o'zini o'g'lini exhibition bo'lgani uchun bizga otel ovqatlanish Pekinga tushyapti. 对小人没关系，得罪君主看不起，世上君子不贪杯，得得罪了道。对，黑灰蓝白道义有道。 逆流才会水涨船高，对，爱财如命的人没有一好多。我说是对兄弟，不是扑死。西老暗自作命，电脑听天由命，蓝老拿把双子爱上剑，只要谋革命。人太沉迷寿命，人气软过玻璃，江湖总是形形色色，谁还没点诟病？ Assalomu alaykum hammaga. Men ismim Shahzod. Men Xitoyning Uxan shahrida bakalavr bosqich talabasiman. Bugungi videomda sizlarga Shandong provinsiyasi Rijao shahriga bo'lgan 4 kunlik sayohatim haqida bu videoni chiqaryapman. Xitoy deganda odam birinchi ko'z oldiga Xitoy devori va Guanzhoudagi savdo markazlari, Shanxayning osmono'par binolari ko'z oldiga keladi, to'g'rimi bolalar? Men sizlarga Xitoyni boshqa taraflarini, boshqa shaharlari ham qanaqa chiroyliligini ko'rsatish uchun mana shu YouTube kanalimni birinchi marta boshlayapman. Buning ichida hammasi Xitoy haqida ma'lumotlar bo'ladi. Qanaqa bo'lsa shunaqa qilib ochib berishga harakat qilaman. Borini bor, yo'g'ini yo'q qilib shuni ko'rsatib, sizlarga bor haqiqatni nima bo'layotganini, bu yerda qanaqa iqtisodiyot rivojlanayotganini, aylanishga, sayohat uchun, biznes uchun qanaqa sharoitlar va nimalar borligini men shu blogim orqali sizlarga ko'rsatmoqchiman. Sizlarga bitta video olmoqchiman. Endi hozir Rijao shahriga chiqib ketaman. Shandong provinsiyada Rijao shahriga chiqib ketaman. Poyezdda boraman. Shuni 3 kunmi, 4 kun bo'lishni o'sha yerda rejalashtirdim. Shuni sizlarga videoga olib, qanaqa nima bo'lganini, o'zimdan qanaqa emotsiya o'tganini. Men to'g'risi men o'sha shaharga oldin bormaganman, birinchi marta boryapman. Shahar lokatsiyasi Tinch okeanining qirg'oqlarining yonida ekan. Xudo xolasa vaqtimiz bo'lsa, okeanga ham borib, sizlarga chiroyli manzaralari va odamlari chet elliklarga, o'zbeklarga qanaqa nimasi borligini, emotsiyasini ko'rsatib berishga ham harakat qilaman agar ilojingiz bo'lsa. To'g'risi men yoqqa borib qog'ozga yozib plan qilganim yo'q. Shunda men oldim bitta tadbir bo'ldi, exhibition bo'ldi, ya'ni ko'rgazma. O'sha ko'rgazmaga ketyapman. 2 kun bo'ladi ko'rgazma, 1 kunmi, 2 kun bo'ladi. Xullas, undan bo'sh vaqtlarimda shahar aylanamiz. Shuni sizlarga videoda ko'rsatib, qanaqa shaharligini ko'rsatib beraman. Maksimal harakat qilaman. Ertaga Xitoyga yo'llaring tushib, o'sha shaharga borib qolsalaring, qayerga borishni, nimalar qilishni, lokatsiyalari bilan ko'rsatib, sizlarga tanishtirib o'tib ketaman. Keyin otellar temasi, nima olish, qanaqa otel tanlash, o'zi hamma otellarga chet elliklarni kirgizadimi, yo'qmi? O'zi shunaqa muammolarni ham, faqat yaxshi tarafini emas, muammolarni ham ko'tarib berishga men sizlarga harakat qilaman o'rtoqlar. Qani, ketdik, yo'lga chiqib ketamiz endi. Shunday qilib birinchi kunni stansiyada o'z poyezdimni kutish bilan davom ettirdim. O'zi ham kech qolmaydi, vaqtliroq bordim. Naq 2 soat kutdim o'sha stansiyada o'tirib. Xo'sh, endi sizlar bilan bu ko'rgazmada ishtirok etishi mumkin bo'lgan kompaniyalari va ularning mo'ttiqchlarini ko'rib chiqsak. Birinchisi golf uchun ishlatiladigan kichkina mashinalar bo'ladi. Ikkinchisi agriculture machinery. Har xil xo'jalikka ishlatiladigan katta mashinalar chiqishi kutilyapti. Keyin plastic items, plastmassa mahsulotlari. Ikkinchisi avtomobil and parts. To'rtinchisi bu avtomobil and parts. Mashina uchun va mashinaning ehtiyot qismlari kutilyapti. Kelishi frozen food, fruits and vegetables. Muzlatilgan mevalar va ovqatlar. Yaqin kompaniyalar o'z mahsulotlarini reklama qilishga tayyor turishibdi. Borib, xudo xolasa sizlarga to'liq ma'lumot berib, ko'rsatib berishga, vibe tushuntirib berishga harakat qilaman.
Mana holat o'rtoqlar 10 soatlik yurishdan keyin, yo'ldan keyin yetib keldik biz. Oxirgi stansiyaga mana hozir odamlar qator turib tushishga harakat qilishyapti. Biz ham sekin yo'lga tushib otelga joylashamiz. Station tashqarisiga chiqdik o'rtoqlar. Birga o'tirib qoldim. Mana shu opa bilan mana bolasini ketyaptilar. Aytdi, train stationda yangi bo'lsang, bu yoqda yangi bo'lsang yur, men olib chiqib qo'yaman, yordamlashib boraman deyaptilar. Hozir orqasidan yuryapmiz endi hozir. Xitoy xalqi shunaqa chet elliklarga mehmondo'stligini mana masjiddan bilsalaring bo'ladi. Oddiy tanimayman, hech kim bo'lmaydi meni. Birga o'tirib qoldik. Aytibdi, yur, men bu yoqda yangisan, men seni olib chiqib qo'yaman. Bu yoqlar adashib qolishim mumkin yo'lda deyapti. Hozir orqasidan kelyapmiz endi. Bo'lamiz, taksiga o'tirib, otelga keyin joylashamiz. 'O'rtoqlar, biz yotoqxonaga ham, otelga ham yana yetib kelganmiz. Otel haqida, exhibition haqida, nima bo'layotganligi haqida ozgina ma'lumot berib o'tsam. Bu exhibitionimiz bitta tanishimni o'zini owner exhibition bo'lgani uchun bizga otel, ovqatlanish tekinga tushyapti. Shu tekin yotoqxonani birinchi kelganimda room tour qildim. Bu yoqqa olishga esimdan chiqib qoldi. Telefonda oldim, Instagram uchun qo'yib yuboraman o'shani. Room tour yaxshi, xonlar yaxshi, normal yana. Mana otelga ham yetib keldik. Bitta room tour qilib yuboramiz sizlar bilan. Bu yoqda har doimgidek nurlari, bu yoqda shkaflari yana yoq-yoq. Bitta katta televizor bor ekan. Bitta yo'q joyi. Havo tozalaydiganmi, nima bu bilmayman. Bitta o'tiradigani. Keyin bu yoqdan ochiladi. Manzara ham unaqa bo'laveradi. Studentlarga bo'laveradi. Keyin yana asosiy narsasi mana shu o'tiriladi. Endi hozir bitta ovqatlanib olamizda, keyin xudo xolasa shahar sentrlariga bormoqchimiz. Aylangani borib keyin sizlarga tanishtirib o'taman, qanaqa joylar Rejavoda qanaqa joylar bo'lishini videoda ko'rib o'tamiz hammalar bilan. Men qolgan otel tashqaridan ko'rinishi shunaqa bo'ladi o'rtoqlar, lekin bu Rejavo shahrini governmentiga tegishli bo'lgani uchun juda privacysi, ya'ni qoidalari juda qattiq ekan. Xonaga o'tganimizda aytishdi-da bizga ko'p tashqariga chiqma, chunki bu governmentniki, boshqacha tushunishadi, yo bu yoq deb eslatib o'tishdi boshida. Bilmayman nima. Where the neon glows, every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Har bitta yangi shaharga borganimda bitta historical, bitta keyin odamlar ko'p boradigan, yoshlar ko'p boradigan joyga borishni ma'qul ko'raman. O'shanda shu shaharni to'laqonlicha hammasini ko'rgan va ochib bergan
o'zim uchun kashf qilgan bo'laman. Bu meni fikrim. Shuning uchun bugun biz birinchi kunni historical joylarga borib sayohat qilish bilan o'tkazdik. Bu joylarni ko'rishlaring mumkin. Eski imperatorlar yashagan, Xitoy eski tarixiy vibe'ini berib turadigan joylar ekan. Cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story inside. At night, soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. The evening drips like honey, oh so slow. A saxophone whispers where shadows go. Gentle piano paints the twilight's hue as
cobblestone sighs beneath our shoe. The books are sleeping on the dusty shelves with stories of lives and forgotten selves. A cafe's hum, a gentle drum in play, echoes the footsteps of an endless day. Oh, city lights, they flicker like a dream. Reflections murmur on a flowing stream. Philosophy spills with each thought we sow, in wistful wanderings of all we know. The drizzle dances softly on the street, its rhythm a pulse. Bu ko'chada aylanib yurib o'zimga shunaqa katta emotsiyalar oldim o'rtoqlar. Xuddi Xitoy tarixida o'zim oyog'im bilan, ko'zim bilan ko'rib yurgandek, Xitoy imperatorlarining oldida yurgandek his qildim o'zimni bu tashqi nimani ko'rib, atmosferani ko'rib. Borishib deb tavsiya qilib ko'raman. Mana shu yerda lokatsiyalarni ko'rsalaring bo'ladi. Agar Rejavoga borib qolsalaring, albatta bu joyga ketmasdan orqaga ketishni tavsiya bermayman o'rtoqlar. Bir ko'rib, o'zlaringni ko'zlaring bilan ko'rib, o'zlaring men olgan emotsiyani sizlar ham olishlaringni tavsiya qilaman. The evening drips like honey. Tak o'rtoqlar, mana ikkinchi kunimiz ham boshlandi. Hozir zavtrak qilib chiqdim. Endi hozir exhibition hallga yo'lga chiqishimiz kerak. Tak, bu ko'rgazma yopiq ko'rgazma bo'lgani uchun hamma ham kela olmaydi. Faqat ism familiya bilan, pasport bilan kiriladi ichkariga. Ro'yxatga olinmaganlar kirgizmaydi. Shunaqa yopiq exhibition ko'rgazmalardan bittasi, ya'ni ichkariga kirish uchun oldindan registratsiyadan o'tishlaring kerak. Yoshlaring 23 dan baland bo'lishi kerak. Pasportlaringni, vizalaring qanaqa student viza bo'lmasligi kerak bunga kirish uchun. Lekin biz exhibition o'tkazayotgan owner, ya'ni boshlig'i tanishimiz bo'lgani uchun shu kirishga ruxsat oldik. Hozir kirib, men so'radim, ownerdan so'radim, videoga olsam bo'ladimi, o'zimni nima uchun desam, o'zimni videoga olsam bo'ladimi desam, qo'yishmadi. Endi hozir ko'ramiz. Borganimda agar iloji bo'lsa sizlarga bo'layotgan narsalarni, nima bo'layotganini ko'rsatishga harakat qilaman, chunki qo'ymaganining ham sababi bor. Bu yoqqa hamma ham kela olmaydi. O'shaning uchun menimcha videoga olishga qo'ymadi. Hozir harakat qilib ko'raman qani. Agar bo'lsa sizlarga ichkarida nimalar bor, qanaqa nimalar kelganini, zavodlar kelganini sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Keyin bizda ko'rgazmaning ochilishi bo'ldi. Shu ko'rgazmaning ochilishi ham 3 qismga bo'lindi. Birinchisida Xitoy umumiy iqtisodi haqida ma'lumot berildi, ikkinchisida Rejavo shahrining iqtisodi haqida, uchinchisida keyin katta zavodlarni, shu hozir exhibitionga kelgan zavodlarni egalari chiqib o'zini zavod haqida informatsiya berdi, qanday pul aylantirishi, oyiga nimalar bilan shug'ullanishi, eksport miqdori, import miqdori qancha bo'layotganini hammasini bilan bizni tanishtirib o'tishdi birma-bir hammasi. And undertaken by the People's Government of Jucontay and the Yuzhou Municipal Bureau of Commerce. This event marks the first of its kind. 经济社会发展的各界朋友，致以最诚挚的感谢。 In the midsummer season, when all things shine, we gather in Jucontay to solemnly hold the remarkable Jucontay International Director Sourcing Economic and Trade Cooperation Conference. The selection of Jucontay for this promotion conference by the Provincial Department of Commerce and the Municipal Bureau of Commerce reflects their great care and support for Jucontay. On behalf of the Communist Party of China Jucontay Committee and the Jucontay People's Government, 以下30度仍可正常使用，管道配置半热带彻底解决冷冻问题，实现全年全天候使用，承压式洗浴不受高度落差限制。
出水压力强且均匀，让您在家即可享。 To'g'ri exhibitionning ochilishi bo'ldi. Ozgina videolarni qo'ydim, nima qildim. Hamma zavodlar egalari chiqib gapirishdi, zavodini tanishtirdi. Keyin bizga shunaqa soatlari yozilgan qog'ozlar berdi. Soatini o'zi qog'ozlarni miting bo'ladigan soatlari, qanaqa exhibition qayerda bo'ladi va lokatsiyalari va qabul qilish soatlarini yozib berdi zavodlarni. Xudo xohlasa mana endi hozir exhibition o'tkazayotgan joyga keldim. It's DC. It's DC to DC. To DC freezer. DC 这个DC. It's no inverter. DC to DC. Replace the power grid with 对对 sunlight. 对，7. 对，is high effects and step DC power supply with the DC to DC. Mana batareyani ikkalasini muzlatgichlarga qo'ysa, ishlash qilsa bo'ladi deyapti. Does it have solar panel, right? Yes. The solar panel to here. Solar panel to here. Here is To run this,对对对 this, 对对 this. 对 Yes, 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 yes. Qiziq ekan. O'rganish kerak endi. Oxirgi tushunolmadim lekin. Is DC. Menimcha bu mana bo'lyapti. Quyosh panelidan mana bunga nima keladi? Tokki. Quyosh paneli bu saqlaydi akkumulyatorda. Ha. Ortiqcha tokki. Qolganini uyingizga beradi, narsalar bilan. Lekin uyga beradigan narsa har xil ekan. Juda ham qiziq narsa bo'pti lekin hozir. Mana bu yerda masalan aytyapti. Qani? Mana mana bilan ulisan deyapti, uylik narsalarni deyapti. Bu yerdan keyin quyosh paneli kelib tursa, tok bunga, tok keyin olib beradi-da bunga. Qolgan narsalarga. No, ekonom bo'ladi demoqchiman anaqa. Ko'chish kerak ekan, olish kerak. Do you have a WeChat or Yes. Kontakt almashib olamiz hozir. Aka bilan. Tak, bolalar biz hozir ekspodamiz. Mana bunaqa chaksa sotadigan nima zavodga olib bordik, xullas. Bunaqa chakcha berdi. Yeb ichamiz u. Qorin to'q. Mana soat 11:30-12 bo'lyapti. Yaxshi. Yomon emas. Hozir endi bitta joyga o'tirishni plan qilyapman. O'tirib kontaktlar to'g'rilab santurovka qilamizda endi bu holda exhibitionni ham tugatdik o'rtoqlar. Endi mana hozir sekin bizga otelga xudo xohlasa boramiz. Oteldan keyin yana o'ylashib ko'ramiz qayerga borishni, nima qilishni planlashtiramiz. Let's go. O'rtoqlar, mana ko'rgazmalarim tugadi hammasi. Endi oteldan train station, ya'ni poyezd stansiyasiga tekin avtobuslar ham qilib berishgan, tashkilotchilar tarafidan qoplanadigan. Xudo xohlasa endi train stationga boramiz, boshqa otel olamiz. Yana ertangi kun ham katta yangiliklarni planlashtiryapmiz, yaxshi ishlarni planlashtiryapmiz. Xudo xohlasa Rijao dengiz yoniga yaqin bo'lgani uchun, okean yoniga yaqin bo'lgani uchun okeanga bormoqchimiz. Plyajlarga bormoqchimiz, lekin hozir ko'chada shunaqa qattiq yomg'ir yog'yapti. Zontik ham olmaganimiz bilan endi hozir zontik sotib olamizda, nima bo'lsa ham, qor bo'lsa ham borib, bir ko'rib shu sizlar bilan yana gaplashamiz o'sha yoqda. Dengizga yaqin joyga, ya'ni shahar chegarog'iga hozir otelga keldim. Kechqurunni yo'q o'tkazaman, chunki hozir bormoqchi edim ananga plyajga. Havo yomg'irli bo'lgani uchun ertaga qoldirdim. Endi bir kun uxlab, ertaga
plyajga borib kuni bilan aylanib bitta planlar bo'lsa planlar qilib ertaga kechqurunga xudo xohlasa Uxanga qaytmoqchimiz. Shunaqa gaplar. Hormaylar o'rtoqlar, charchamasizlarmi? Biz mana keyingi kunimiz ham boshlandi. Mana shu otelda yotib qoldim. Otel sal qimmatroq ekan, keyingisiga uni qildik. Keyin ham zavtragini oldim. Zavtragini ichida hech narsa yo'q ekan, faqat guruch bilan qaynatilgan lag'mon bor ekan. Boshqa otelga ko'rgani ketyapman. Boshqa otelga borib ko'ramizda. O'sha yerga narsalarni qo'yaman-da, keyin sizlar bilan qayerga boramiz? Plyajga boramiz. Bu Rijao shahri Tinch okeanni suvlariga tegib turar ekan, yonida ekan. Shu Tinch okeanni sizlar bilan bugun bilib ko'rib, keyin ertaga obedga Uxanga qaytamiz. Shunga plan qildim. Hozir biletlarimni ham olib qo'ydim. Xudo xolasa endi hozir taksimiz kelyapti, 4 minutda kelar ekan. 4 minutda mana qilay, zerikmay turay dedim, video olib qo'y dedim sizlarga, ma'lumot berib yo'q. Shunaqa gaplar. Endi hozir taksi kelsa, borib otelga joylashamiz, boshqasiga. Keyin xudo xolasa ketamiz. Shunaqa gaplar. Tak, o'rtoqlar, hozir bu videoni olishdan oldin 4 ta otelga bordim, hammasidan so'radim. Is it possible to book hotel as a foreigner? Nima edi o'zbekchasiga? Tak. Chet ellik bo'lib otel bron qilish mumkinmi sizlarda desam, yo'q, biz chet elliklarni qabul qilmaymiz deyapti. Bilmayman nima haligi biz bilan chet elliklar bilan nima muammo. Xitoyda shu tarafi bor, ko'p otellar chet elliklarni qabul qilavermaydi, o'zini oteliga, boshqasiga qabul qilsa ham juda qimmat. Xitoylar o'ziga juda arzon, hamma sharoitlari bor, zo'rda. Chet ellik bo'lsangiz, mana shunday otel oqtarib umr o'tib ketadi odamni, bilmayman. Yo bo'lmasam ko'proq pul to'lash kerak. 5 star hotel, 3 star hotel deydi-yu, shunaqa yulduzchalarga borish kerak. Men bilmayman nimaga bunaqa Xitoylar qilgan sharoitni bizga ham qilib qo'ysa bo'ladi-yu, to'g'rimi? O'zbekistonda misol uchun unaqa bo'lmasa kerak. Men O'zbekistonda hech otel bron qilib ko'rmagan ekanman. O'zbekistonda hamma odam kiradi otelga. Bron qilsa kerak menimcha. Любой foreigner bo'ladi, chet ellik bo'ladimi? Qishloqlik bo'ladimi, Toshkentlik bo'ladimi? Bu nima farqi bor bu? Nima degani? Tabaqalash deganimi endi bu Xitoyda nima bu? Tushunmayman. Xitoy iqtisodiyot shunaqami? Chet ellik kelgan, bular o'ylaydi, chet elliklar o'zlarining davlatidan pul olib keldi. Shu pul biz davlatda qolsin, ko'proq qolsin deb o'ylaydi. Men tushuncham bo'yicha bilmayman endi. Xullas, hozir yana bitta hotelga boryapman, mana shu yerga. Endi bilmadim hozir endi. Bular ham qabul qiladimi, yo'qmi? Nariga turgan otelim ham yaxshi edi, o'zi sal qimmatroq. Endi studentimiz qancha arzon bo'lsa yaxshi-yu baribir. O'shaning uchun hozir bu otelga kelyapman. Bilmadim endi nima bo'ladi. Tak. Kiramiz, so'rab ko'ramiz. Keyin agar bo'lmasa, eski otelda qolamiz. Shunaqa gaplar. Ko'rib turganlaringni mana bunisi ham mana yo'q dedi. Meslar yozib qo'ygan, Lavanda hotel deb yozib qo'ygan, lekin hotel degan yozuv yo'q, adashdim. Xitoychalab yozib qo'ygan otel deb. Shunaqa gaplar. Endi nima qilamiz? Eski otelda turamiz endi, boshqa iloj yo'q. Shunaqa gaplar. Xitoyga kelganlaringda mana shu narsani o'zlaringiz saytga olib qo'yinglar. Arzonga otelda turaman deb o'ylamanglar. Endi bizning pulga arzon bu ham. Qancha? 450 mingmi, bir nimasi 500 mingmi shunaqa. Bitta bir kechqurun yotish, one night yotish 450 ming, 500 ming, no. Arzonroq bo'lsa yaxshi-da baribir, ha? Mayli, biz qaytdik mana. O'zimiz otelga boramiz endi. Otelgacha borishimizga hali bir 100 metrmi, 150 metrmi bor eski otelimizgacha. Eskisi emas, eskisidan to'g'risiga o'tganda, yo'l nariga betiga o'tganda yana bitta otel bor ekan, o'shani ham so'rab ko'raman. Agar bo'lmasa, keyin o'zimiz otelga boramiz, o'sha yerda narsalar qo'yamizda yana keyin plyajga chiqib ketamiz. Havo ham unaqa yaxshi emas, bolalar.
bulutli, kecha yomg'ir yog'di, bugun ham yomg'ir bergan, obeddan keyin yog'sa kerak bilmadim. Biz endi farqi yo'q. Borib bitta dengizni ko'ramiz. O'tiramiz yo'q-yo'q, sizlarga video qilaman keyin. Keyin yana ateliga kelamiz, uxlab ertaga obedlarga uxanga qaytamiz. Shunaqa gaplar. Men o'zi videoni boshdan nima deyishni bilmadim, chunki yoqqa borishimcha 150 metr bor. Bir o'zim kelganman, yana zerikib ketyapman. Endi videoni olib qo'yish kerak endi bu narsada. YouTube ideyasi qayerdan keldi menga? YouTube ideyasi hamma bolalar, o'zimning sinfdoshlarim, misol uchun YouTubedan qidirsalaring, Doston Hoshimqulov, yana Turkiyada o'qiydigan bitta sinfdoshim bor, Saidbey degan. O'shalar ham YouTubega videolar qo'ydi, yo'q. Keyin men ko'rib chiqdim bittasini. Hozirgacha ko'raman Dostonni. YouTubedan qidirsalaring, Doston Hoshimqulov qidirsalaring chiqadi. O'rtog'im anunda o'qiydi, meditsinskida o'qiydi, o'zini yo'nalishi bo'yicha videolar yo'q qiladi. Ko'rdimda, ko'rib o'tiribman-da xonada, dormitriyda. Keyin o'ylayapman-da, to'xta, men buni bolalar O'zbekistonda turib harakat qilyapti. Men Xitoyda-ku, men faqat Instagram orqasidan emas, YouTubedan ham bu narsa qilib, balki bu narsa bo'lib qolar, kelajakda foydasi tegib qolar yo'q. Hech bo'lmasa. Eslab yuraman, to'g'rimi? Mana ashlarga kelganman. Misol uchun bitta joyga sayohat qilsalaring, unaqa faqat esda qolarli nimalar esda qoladi. Kichkinagina detallargacha esda qolmaydi baribir. O'shaning uchun YouTube'ga video olishga bugun nima qildim? Xohlasa yaxshi bo'lyapti deb o'ylayman, bilmayman. Shunday videoni yoqyapman. Kelgan narsani gapiryapman. Kelgan narsani nima qilyapman? Ko'rsatyapman. Endi bo'lib qolar mayli. Yaxshi deb xohlasa harakat bor. Birinchi videoga yaxshi deb o'ylayman o'zimcha. Yana bilmam, qolganini sizlar baho berasizlar. Kommentariya, like deydi-yu, jo'natib qo'yinglar deydi-yu. Shunaqa qilsalaring video yaxshi chiqdi degan ma'noni bildirsa kerak endi. Blogerlar shunaqa deydi-yu. Endi men bloger emasman-ku. Bu shunaqa gaplar bolalar. Xitoyga ko'chalarni ham ko'rsataymi sizlarga. Bo'ldi, keyingi videoda ko'rsataman. Ulab boraman keyin bir-biriga.
Xullas, shunaqa gaplar o'rtoqlar. Mana bu otelim chiqdimi? Otel deb yozib qo'ygan, lekin qabul qilmadi. Endi yo'li narigi betiga eski otelimga qaytaman. O'sha yerdan bu xonani yana bitta bron qilaman, yana bir kunga. Shunaqa gaplar. Xitoyga kelmoqchi bo'lganlarga shu narsani aytib yoki videoni tashlab qo'yinglar, eslatib qo'yinglar. Xohlagan joyda, xohlagan otelda yota olmaydi. Mana shunaqa privacy-lari, yana qoidalari bor. Shularni insaytga olib qo'yinglar, o'zlaring inobatga olib qo'yinglar. Nima gaplar? Eski otelga qaydamiz endi? Yo'llarni o'tiga o'tishimiz kerak. Rahmat, biradim, charchamang. Sog' bo'ling. Shuna gaplar. Shu mana eski otelim. Hozir kiramiz. Joy aytamiz endi. Boshqa. Biz mana Tinch okeaniga yetib keldik, qirg'oqlariga. Hozir ozgina cho'mildik, yo'q. Bu yoqda ko'rsalaring, biz Rijaodamiz-ku. Rijao unaqa Xitoy unaqa rivojlangan davlat shaharlardan emas ekan. Bu shahar asosiy aholisi shu o'z ekinlardan shunaqa narsalar juda ko'p ekishar ekan. Shunaqa narsalar bilan ko'p shug'ullanar ekan. Yo'llarda kelayotganimni ham ko'rdim. Juda unaqa parnilar, issiqxonalar juda ko'p ekan dedilar. Shunaqa gaplar. Lekin plyajiga gap yo'q, zo'r ekan. Odamlar ko'p, chet elliklar yo'q. Pashti yo'q, faqat bir o'zim. Xitoy shuna rivojlanmaganligi uchun menimcha ko'p, misol uchun odamlar Xitoyga kelaman deganlaringni misol uchun o'zlaring ham Rijaoga boraman deb nima qilmaysizlar, to'g'rimi? Pekinga boraman deydi odam, Guanzhouga boraman iqtisod uchun, biznes uchun deydi. Shanxayga boraman, nimalar ko'rish uchun, katta binolarni ko'rish uchun asosiylan deydi. Lekin Rijaoda mana shunaqa plyajlari bilan mashhur. Kelib qolsalaring, albatta plyajga kelib bir marta cho'milib ketishi yo ashta view ko'rib ketishi maslahat beraman o'rtoqlar. Rijao haqida yana ma'lumot beradigan bo'lsam o'rtoqlar, taksilari juda ham arzon ekan. Misol uchun 7 kilometr ekan, yotoqxonadan, otelimdan bu yoqqacha 7 kilometr. 15 yuan to'ladim. 30 ming to'ladim 7 kilometrga 30 ming. Bu boshqa shaharlarda, misol uchun Guanzhouda yoki Shanxayda bo'lganida bu 2 barobar yoki 3 barobar ham bo'lishi mumkin. Shanxayda shunaqa narxlar boshqa shaharlarga qaraganda ancha qimmatroq. O'shaning uchun Rijao unaqa katta ko'p pul sarflaydigan nima emas ekan. Normalniy, taksilari ham normalniy, odamlari ham yaxshi.
borsalaring. Bu yoqda ko'p universitetlar ham kammi shekilli, chunki universitetlar ko'p bo'lsa, chet elliklar ham ko'p bo'ladi-da, o'quvchilar ham ko'p bo'ladi. O'shanga har xil davlatda, mana Xitoy har shaharida chet elliklarni kutib olishi, chet elliklarga munosabati har xil. Misol uchun Guanzhouga borsalaring, unaqa chet elliklarga unaqa ko'p e'tibori yo'q. Misol uchun bu odam siz bilan kelib rasmga tushib yoki unaqa narsalar qilmaydi. Shanxayda вообще unaqa, chet ellikmi, chet ellik oddiy odamdek qabul qilinadi. Lekin mana bunaqa kichkinaroq joylarga kelib qolsalaring, men magazinga kirdim suv olishga, oddiy suv olishga magazinga kirdim. Anu magazinchi bola meni Danilan WeChat'imni oldi. Bu yoqda Telegram o'rniga WeChat ishlatilinadi. WeChat'imni oldi, gaplashdi, qayerga bormoqchisan, necha kun bo'lmoqchisan, yo bu yoq nima plan qilyapsan betlarga borishni. Men institut o'qiyman, turistika nimada o'qiyman deyapti. Yo'nalishda o'qiyman. Seni yaxshi joylarga aylantiraman, yo bu yoq dedi. Faqat 2 kundan keyin dedi. Men aytdim, 2 kundan keyin men ketaman dedim. Shunaqa bizni yaxshi kutib olishdi. Yaxshi joylar ko'rsatmoqchi bo'lishdi. Lokatsiyalarini menga tashlab berdi. Shu Xitoylik o'rtog'im tashlagan lokatsiya bo'yicha shu plyajga keldim. Aytmoqchi bo'lganim, bu yoqda chet elliklarga qattiq e'tibor berilar ekan, xullas nima desa bo'ladi. Hamma sizga boshqacha ko'z bilan qaraydi. Rasmga tushishgisi keladi hammani. Yo bo'lmasam bir o'zim kelganman, aytaman, rasmga olib qo'y meni yo videoga olib qo'y desam, hech qanaqa nimalarsiz, e'tirozlarsiz videosini olib beryapti, meni videolarimni olib beryapti, yordam beryapti qo'ldan kelgancha. Guanzhouda bu narsa yoki Uxanda bo'lsa, sal o'ylab ko'rishadi, nima bo'lyapti o'zi, yo bu yoqda o'ylab ko'riladi. Shunda bu shahar menga yoqdi. Keyin turist bo'lish ham menga yoqdi, lekin chet ellik bo'lish menga yoqdi. Kirasiz, hamma yoqqa kirsangiz yo bu yoq, misol uchun oddiy do'konga ham kirsangiz, siz bilan rasmga tushadi, boshqa qiladi, yo bu yoq bilmam, bu boshqacha narsa-da. Bir ko'rishlaring, o'zlaring bir kelib chet ellik bo'lib ko'rishlaring kerak-da. Mana shu yerga kelib vibe his qilib, yo bu yoq hammaga Rijaoga kelishni taklif qilaman. Yaxshi joy ekan, plyajlari bilan mashhur, o'zini tabiati bilan, tarixiy binolari bilan mashhur joy ekan. Shahar haqida umumiy xulosam yaxshi, zo'r. Kelsa bo'ladigan, arziydigan shahar. Lekin bu yoqga uydagilaring bilan yo bo'lmasam bironta yaqin o'rtoqlaring bilan kelishni maslahat beraman. Chunki o'zim yolg'iz kelganman, hozir bir o'zim kelganman. Qanaqadir uydagilarga telefon qildim, dengizni ko'rsatdim, yo bu yoq. Endi baribir billa kelganga yetmaydi-da, tushunasizlarmi? Bir o'zi kelgan boshqa, uydagilar bilan, oila yaqinlar bilan kelgan boshqa narsa. O'shaning uchun har bitta nafaqat plyajga, nafaqat Rijaoga, boshqa shaharlarga ham chet elga chiqqanlaringda men tavsiya qilaman. Yaqin o'rtoqlaring bilan yo bo'lmasam bir yaqin insonlaring bilan, ota-onalaring bilan chiqishni tavsiya qilaman. Shunda yaxshi triplaring yaxshi, chiroyli va manfaatli bo'ladi. Shunaqa tavsiyam. Endi men tavsiya beradigan yoshda emasman, maslahat beradigan yoshda emasman. O'zimni nimalarim, ichki hissiyotlarim shunaqa bo'lyapti. Shuni videoga chiqarib berishga, aytib berishga harakat qilyapman sizlarga. Shunaqa gaplar. Endi sizlar bilan plyajga cho'milamiz, ketdik. Tag o'rdoqlar ana plyajdan ham chiqib oldik. Вообще qizarib it bo'ldi odamlarning bori. Zo'r, вообще taassurotlar boshqacha, вообще boshqacha. Shu suv shunaqa sho'ragan. Lablarim ham tuz bo'lib ketdi, men bilmayman. Yomon sho'ragan suv. Shunaqa hammalar ko'rib turgan hammalaringga kelib bir marta hayotingizda davomida bir marta ko'rib o'zlaring bilan shu katta emotsiyalar olib ketishlaringga men ishonaman va kafolat beraman. Shu yerga kelib dam olib
yaqinlar bilan dam olib kelib maza qilib ketadigan joyi lekin shunaqa gaplar. Biz bugun 4-chi kunimiz, bugun ketishimiz kerak edi lekin Guancho'dagi zavod hamkorlarimiz tanishib qolgan o'rtoqlarim hujumga chaqirdi. Hozir mana nimadan chiqib stationga borib ketdi, ertaga almashtirdim deb mana xato qildim. 即将在红绿灯路口左转。 Shunaqa gaplar, bugun hujum qilamiz. Zavod egalari bilan ertaga kesagan saylamoqchi yo'qlarni aylashib harakat qilamiz. Yomg'ir yog'yapti lekin 左转。 qancha yomg'ir ko'pmas, nima yomg'ir baribir. Shunaqa gaplar, 4-kunni ham boshlab oldik. Endi ko'ramiz nima bo'ladi. Hayvotlar Guancho'dagi zavod egalari bilan hozir mana nima qildik, ana orqamda ana erkak bilan xotin ekan bular. Hozir bitta magazinga hujum qilamiz deb keldi. Bular hozir soat 4 bo'ldi. Soat 5 da flayti bor ekan, ya'ni samolyoti bor ekan, Guancho'ga qaytib ketish kerak ekan. Shuning uchun ozgina ovqatlanib olamiz deb hozir qanaqa magazinga olib keldi aytaymi? Ha, dengiz mahsulotlari deb bor. Aydot oldin yeb ko'rganmisan, qanaqa ta'mi bular? Qaysi birini tanlaysan deb o'ylanib turman mana qarab. Endi hozir ozgina yeb ko'ramiz qanday. Men umuman yeb ko'rmaganman to'g'risi bu narsalarni. Hozir ko'ramiz endi qanaqa ekan bular ta'mi. Ular shunaqa seafoodlar yaxshi ko'rar ekan. Biz hozir kecha haliga qo'ygan videomni plyaj yonidagi oshxonada biz hamma butun oshxona seafood, hammasi dengiz ovqatlari bilan ishlar ekan bular. Hozir endi tanlayapti bular. Biz ko'ramiz tamam. Nima bo'lar ekan? To'g'ri, mashinaga ovqatlanib yeyapmiz xolos. Yaxshi yomon emas, mazasi yaxshi ekan. Qiziqishga bir yeb ko'rsa bo'ladi, lekin har kunga bu narsani yeb olmayvermayman. Bo'ldi mashinaga krab. Masalini beraylik. Mazga o'xshab qo'ygan. Lekin bu achchiq masal. Yaxshi mana biz ham qo'yamiz. Shuna gaplar. Ko'ramiz. Tagga o'rtoqlar mana ovqatlanib chiqdik. Seafoodlar birinchi marta yedim bu hayotimda. Undan keyin srazu orqasidan mezim ichish kerak bo'ldi. Bo'lmasam xato. Bilmayman, men birinchi martami o'rganmaganimga ham gapiryapti bor vaqti. Endi taksi bor joyga qarab ketyapmiz. Taksi oldiga. Shunaqa portlar, shunaqa narsalar bor. Xullas yaxshi gaplashdik, odam. Zavodlarni haqida tanishtirdi. Nima ish qilishlarini tanishtirdi, ishlab chiqarish zavodlarini, Guancho'dagi zavodlarning rasmlarini, videolarini ko'rsatdi. Instagramlarini berdi. Pastda belgilab ketaman, kirib ko'rsalaring bo'ladi. Yangi ochibdi Instagramni hali ishlatishni bilmaydi. Xitoyda endi baribir bularda o'zini TikTok'i bor, Xitoy TikTok'i, o'sha TikTok'ga narsalar qo'ygan. Instagramga endi boshlagan, bitta ikkita videolar qo'ygan, lekin pastda belgilab ketaman. Ko'rsalaring, qiziqsalaring bo'ladi. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Endi sekin yo'q-yo'qlar ko'rsataman men sizlarga hozir. Vibe qanaqa bo'lishini, nima bo'lishini ozgina ko'rib bo'lmasa ham videodan his qilishlaring uchun ko'rsataman men sizlarga hozir. On the corner where the shadows creep, whispers of the city's secrets they keep. Underneath the street lamp steady burn. Life's a game of dice, waiting your turn. City lights shine, but they never show the truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air. Dreams take flight, but beware, beware.
struggle and alleys tight, fighting for a moment under neon light. Oxirgi 5-kun esa men yana poyezdda Uxanga qarab orqaga yo'lga tushdim. Yo'lda bitta transfer qiladigan shaharim bor edi. Poyezdda transfer qiladigan shaharimning oti Lenyuangan edi. Eski biletimda shu shahardan transfer qilish 2 soat edi. Biletni almashtirganimdan keyin, narigi kunga ko'chirganimdan keyin bu transfer 5 soatga aylanib qoldi. O'shaning uchun men shu 5 soatni stansiyada o'tkazmasdan shu shaharga, yaxshi joylariga, chiroyli joylariga borib aylanishni plan qilib taksiga o'tirdim, yo'lga chiqdim. Plan qilgan joyimgacha taksi oxirigacha bormas ekan. Taksidan tushib ozgina 5 minutlik piyoda yurish joy ekan. Lekin shunda taksidan tushganimdan keyin havo shunaqa o'zgarishni boshladi. Biz transfer qilishimiz kerak edi. Boshqa poyezdga 4 soatlik yetdi meni transferim. Biron joy yaxshi joyga borib aylanmoqchi edim. Yomg'irga qaraylar endi aylanmoqchi bo'lgandim yomg'ir yoqqanini. Hop daraxtga yetibman, taksi chaqirdim, 2 minut qolish kerak. 2 minutda kelish kerak. Aylanish ham, transfer ham qo'l bo'ldi hamma. Bilet ham qo'l bo'ldi. Endi hozir nimaga yetib olishimiz kerak? Train stationga yetib olishimiz kerak, keyin Uxanga. Shuna gaplar bolalar. Mana yomg'irga qaraylar, вообще. Bundan oldin havolar qo'yib ketaman, havoni qanaqa bo'lganini. Вообще bor, 2 xil. Buyog'im orqasidan qoradi, buyog' yaxshi. Havo yaxshi, вообще dahshat yomg'ir yog'yapti lekin bor. Bolalar. O'zi ham bir kun yurdikmi deymanda bunda. Uxlab ketadigan joy, yotib ketadigan joy, yani yaxshi ham. Soat yurdim. Kecha soat 9da, 9:30da stansiyaga kelgandim. Hozir soat 5 bo'ldi ertalabki. Shunaqa, endi hozir yetib keldim. 13 soat bo'ldimi? 20 soat bo'ldimi? Bilmayman. Nima yapıyorlar? Bitki oldu o'zimizni qishloqqa. Xolos endi dormitoriyaga boramiz. Nima yaplar? Shundoq qilib o'rtoqlar, bizning birinchi videomiz oxirlab boryapti. Men o'zi Xitoyda 1 yildan beri bir 10 ta, 11 ta shaharda bo'ldim. Hammasi har xil, o'zgacha chiroyli, o'zgacha taassurotlar, emotsiyalar bilan qaytib keldim hammasidan. Lekin nimani mana YouTube'da ishlatishni mana birinchi Rijavodan boshladim. Endi xudo xolisa boshqa davlatlar, boshqa shaharlarga borganimda ham, boshqa davlatlarga borganimda ham shunaqa videolar qilib, xudo xolisa sizlar bilan ulashib boraman. O'ylaymanki, bu sayohatim menga yoqdi, o'zimga yoqdi, 100% yoqdi. Sizlarga yoqdimi, yo'qmi shuni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Bu birinchi marta boshlayapman, endi boshlayapman. Biron menga beradigan maslahatlaring bo'lsa, yo biron joyda kamchiliklar bo'lsa, kommentariyaga yo o'zimga Instagramga belgilab ketaman, Instagramga yozib qoldirsalaring men xursand bo'laman. Shu o'zim xatolarimni keyingi videolarda to'g'rilashga va qaytarmaslikka harakat qilaman. Sizlar bilan Xitoydan Shahzod bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha charchamanglar. 财从八方来，财。我们这辈老仔脖子上喜欢挂玉牌，香炉供台上摆，长大才开白黄牌。虔诚拜三拜，钱包里面多几百。易的是6合彩，难的是等合牌。